Assalomu alaykum hammaga. 2 haftada bir marta xalatchalikni tozalab turaman. Har hafta qilgani vaqt-ku. 2 haftada bir marta tozalanadi. Ya'ni 15 kunda bir marta tozalanadi xalatchalik. Va shu tozalash, joylashtirish jarayonini videoga olgim keldi bu safar. Va uzr so'ragan holda xalatchaligimdagi narsalarni maqtanish niyatida ko'rsatayotganim yo'q. Kim qanaqa tozalaydi va ko'pchilik yozadi, parashokli suv bilan xalatchalikka artgandim, endi hidi ketmayapti deb. Shu haqida gapirib o'taman videoda. Va muzxonamdagi narsalar ba'zilar anaqa maqtanishga yo'yishi mumkin. Yo'q. Bizda go'shtlar qimmat, bilasizlar. Balki bilmaydiganlar bordir, go'shtlar juda ham qimmat Turkiyada. Va skidkaga tushadi ba'zan 20%, 30% skidka qilishadi va biz o'shanda ko'p qilib olamiz va olgan go'shimizni 2-3 oy davomida ishlatiladi. Asosan kofta, qiyma va lahm go'shti o'ralgandan olib qo'yamiz. Kofta bilasizlar, kotlet, qiyma tayyor sotiladi, uni Adnanbek o'zlari olib keladilar. Va go'sht to'ralgan go'sht hammasini olib muzlatib qo'yamiz va anchagacha go'sht olmaymiz. Hozir ochganimda noto'g'ri tushunmanglar deb oldindan uzr so'ragan holda bu videoni tushuntirish berib oldim. Mani to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Past qismlarini ham anchagina bo'shatdim, juda ham kerak emas narsalar ko'p ekan, ancha sortirovka qilib chiroyli qilib bo'shatib oldim. O'ylaymanki, sizlarga ham video foydali bo'ladi deb. Marhamat, tomosha qilinglar. Marazilkani tozalamasdan oldingi holatini va xalatchalikni tozalamasdan oldingi holatini ko'rsatyapman. Uyalib-uyalib ko'rsatyapman. Bu joylashtirib bo'lganimdan keyin, artib tozalab olgandan keyingi holati. Bu esa pastdagi artib tozalangan holati. Endi videoni davomini ko'ramiz. Birinchi bo'lib xalatchalikka marazilka qismini, ya'ni muzlatgich qismini bo'shatib oldim. Bo'shatib bo'lganimdan keyin hammasini sortirovka qilib oldim, muzxonadagi narsalarni, lekin ularni videoga olmadim. Baliqqa, qiyma-qiymaga, kotlet-kotletga, polufabrikatli polufabrikatga qilib ajratib oldim. Muzxonani uksusli suv bilan artaman har doim. Ham keraksiz hidlarni ketkazadi, ham mikroblarni o'ldiradi. Oddiy iliq suvga 1-1,5 litr suvga 1 osh qoshiq uksus solaman. Uksusi foizi, bizda uksuslicha unaqa kuchli emas, 4%li uksus ishlataman. Hamma yog'ini o'sha uksusli suv bilan artib olaman. Tepasi, pasi, yonlari, eshigini yopiladigan qismlari, hamma yog'ini yaxshilab 2-3 marta artib chiqaman. Eshik qismini ham polkalarini yechib oldim. Va yaxshilab artishni boshladim. Hammasini artib bo'lganimdan keyin polkalarini yuvib, tozalab, ularni ham quritib, qaytadan joylab chiqyapman. Marazilkani polkasini ham joyladim va narsalarni qo'yishni boshladim. Birinchi qo'ygan narsam muzlatilgan olcha edi. Keyingilari ular ham muzlatilgan mevalar har xillari. Muzxonada meva saqlayman, shunaqa qilib to'rtlik ishlatishga. Tepada chetga qo'yganlarim baliq uchun ishlatgan jo'xori unlari, krem shanti va Praga tortidan qolgan non urvog'i. Boshqa to'rtlik ishlatib o'raman ularni. Endi baliqlarni joylayapman. Har xil baliqli hammasi. Yoniga xamir qo'ydim. Bular suyeli. Suyelidan mohora ovqatini qilamiz. Muzlatilgan mevalarni qo'ydim. Mayda to'ralgan
dumbani qo'ydim tepaga, pastkesi tovuq go'shti bilan yana polifabrikatlarni qo'ydim. Bu tarafga oq idishda qo'yganlarim to'ralgan go'shtli, undan keyin hozir taxlayotganlarim tayyor köfte, ya'ni turetski kotletli. Yana sıkıştırıp qo'yganim qiyma. Tez-tez ishlatadigan narsalarimni pastga, kamroq ishlatadigan narsalarimni tepaga qo'yaman har doim. Tovuqni yana tepaga olib qo'ydim va pastani tozalashni boshladim. Hamma narsalarni chiqarib oldim. Ko'rganingizdek, kerak-kerak emas narsalar ham juda ham ko'p. Ba'zi narsalarni qo'yib qo'yaman, esimdan ham chiqib ketadi ba'zan. Keyin ko'raman. Oxirgi olganim margarin edi. Juda ham maqtashadi pishiriq, ya'ni pekarnilarda ishlatiladigan margarin ekan. Ishlatib ko'rdim, rostdan ham juda ham yaxshi ekan. Endi yana uksusli suv qilib, yana yaxshilab hamma yog'ini artib chiqaman. Eng yaxshisi uksusli suv, xolodilnik kartotganda aytganimdek, ham hidlarni ketkizadi, ham mikroblarni o'ldiradi. Turkiya kelib o'rganganman, o'zim ham xususli suvda artishni. O'zbekistondaligimda oddiy suvda artardik, kenem bilan hech narsa solmasdik suvga, shunda ortib chiqardik. Orada lattani to'g'richadek suvda chayib olganman. Birinchi ich qismini artib tozalab oldim. Artib bo'lganimdan keyin qurul sochiqchi bilan artib chiqdim, hamma yog'ini qurulib oldim. Ichidagi polkalarini yuvib, tozalab, artib, yana qaytadan joylayman. Endi sabzavot polkasi, undan keyingisi nonushta uchun mo'ljallangan narsalarning polkasi. Xolodilnikimiz unaqa katta gabaritli xolodilnik emas, kichkinaroq. O'shaning uchun narsalar tiqishib turgandek tuyuladi. Standart o'rtacha xolodilnikdan ham sal kichkinaroq. O'z meni bo'yim pastligini nazarga oladigan bo'lsak, bo'yimdan sal balandroq xullas. Narsalarni joylashtirishni boshladim. Nonushta qismiga o'sha kavaltılık, ya'ni nonushta narsalarini qo'yib chiqdim, orqasiga margarin bilan yong'oq qo'ydim. Eng orqada qo'yganim ham yong'oq edi, boshqacha yong'oq, ustidagi ham boshqacha. Undan keyin bodom uni va kokosovoy strushkani ham idishga solib, xolodilnikka qo'yaman men har doim. Eng pastki qismiga sabzavotlar, ko'rganingizdek, pomidor, bodring va boshqa narsalar. Boyga yong'oqni tepaga qo'yib qo'ydim endi. Endi tez-tez ishlatilib, ishlatilmasligiga qarab va aniq bo'yiga qarab narsalarni joylab chiqqanman. Kamroq ishlatiladiganlar pastga, tez-tez ishlatiladiganlar teparoqqa teriladi. Eshik qismiga o'tdim. Eshik qismida asosan narsalar, mayda-chuyda narsalar, dorilar har xil. Bularni ham bo'shatib oldim. Hammasini olib, eshigini artib, polkalarini ham yuvib, tozalab, keyin yana qaytadan taqdim. Artgan qismim videoga olinmabdi. Rekorder bossaman deb bosmanman. Yozmabdi xullas, o'shaning uchun hayron bo'lmanglar. Artib, tozalab, polkalarni taqib oldim va qaytadan narsalarni joylashni boshladim. Ko'rganingizdek, uksusli har xil sut, mayonez, oq yog' bor, tepaga qo'yayotganlarim har xil dorilar, chimchi ham bor, ko'rganingizdek, har xil murabbolar ham bor.
Oxirida xalajinlikka tuxumni qo'ydim. Tuxumni yuvib ishlatamiz. O'shaning uchun boshida yo'q edi tuxum. Yangi olib kelib yuvib qo'ygan edim. Suv silkishini kutib, keyin oxirida qo'ydim. Endi boya videoni boshidagi tozalanmasdan oldingi ahvoli to'g'risini aytsam juda ham xijolatman, lekin meni tushunasizlar deb o'ylayman. Ko'pchilikda ham shunaqa bo'lsa kerak deb umid qilaman. Yoki hamma chista plotniy, buni ham yozib qoldiringlar. Iltimos, vijdonim kamroq qiynalsin. Va bu tozalagandan keyingi holati. O'ylaymanki, ko'pchilik videoni foydali bo'ldi deb. Keyingi videolarimda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Allohga omonat bo'linglar.